Yangi o'quv yilida qancha abituriyent talabalikka tavsiya etilgani ma'lum qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, bizni kuzatib boruvchilar va yangi tomoshabinlar, kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing, do'stlaringizga tarqatib, izohlarda kommentariyalar qoldiring. Biz boshladik. Imtihon natijalariga ko'ra 186871 nafar abituriyent bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga talabalikka tavsiya etildi. 2024-2025 o'quv yili o'tkazilgan imtihon natijalari bo'yicha bilim va malakalarni baholash agentligi ma'lumot berdi. Unga ko'ra 186871 nafar abituriyent bakalavriat ta'lim yo'nalishiga talabalikka tavsiya etilgan. Ularning esa 41153 nafari davlat granti prizi, 45718 nafari esa to'lov kontrakti ustida o'qishga qabul qilingan. Talabalikka tavsiya etilganlarning 20845 ming nafari esa joriy yil bitiruvchilarini tashkil etilgan. Kunduzgi ta'lim shakli davlat grantiga 39903 nafar, to'lov kontraktiga 84132 nafar abituriyent qabul qilingan. Sirtqi ta'lim shakliga esa grant imtiyozli 1046 nafar, to'lov kontraktiga 48555 nafar abituriyent tavsiya etilgan. Kechki ta'lim shakliga davlat granti asosida imtiyozli 153 nafar, to'lov kontraktiga esa 8455 nafar. Masofaviy ta'lim shakliga davlat granti asosida imtiyozli 51 nafar, to'lov kontrakt asosida esa 4576 nafar abituriyent talabalikka tavsiya etilgan. Shuningdek, talabalikka tavsiya etilganlarning 14230 nafari imtiyozli qabul parametrlari doirasida qabul qilingan. Shundan davlat granti 10494 nafar, to'lov kontrakt 3736 nafar abituriyentlarga beriladigan bo'lgan. Bu yilgi imtihonlarda davlat granti asosida o'rtacha o'tish balli 121.7 ball, to'lov kontrakt asosida esa o'rtacha o'tish balli 94.7 ni tashkil qilgan. Bundan tashqari, oliy va professional ta'lim muassasalariga kirish test sinovlari bir vaqtda o'tkazilgan. Yangi tartibga ko'ra professional ta'lim muassasalariga tanlov otimlarining tanlov natijalari e'lon qilingandan so'ng o'tkaziladi. Shunga ko'ra testda ishtirok etgan abituriyentlar 18 va 27 avgust oralig'ida may.uzb.uz saytida professional ta'lim mutaxassisi, kollej yoki texnikum, kasb mutaxassisligi va ta'lim shaklini tanlashi kerak. Yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosishni unutmang.